O'rtoq, yaxshimisan? Xuddi yonimizda yurgandaysan. Sog'indim, o'rtoq, sani. Bir gaplashganni qo'yasizmi o'rtog'im bilan? O'rtoq, shunaqalar ham ko'payib ketdi boru. Men buni oling. E, menga qara. Bermanmi kattasini? Ehsonni ham kichkina qiladimi? Mana hojona duo qilib qo'yarsiz. Yor ketdi. O'rtoq, ayolim mazasi bo'lmayapti. Vaqting bo'lsa, mashinangni doktorga olib borib kel. Man, o'rtoq, undan ko'ra o'zing olib borib kela qolgin. Yana kelin mani oldimda xijolat bo'lmasa. O'rtoq, rahmat kattakon. Yaxshiligingni unutmayman. O'rtoq, boshimga ozgina ish tushib qoldi. Yordam bermasalaring bo'lmaydi. O'rtoq, man o'z sharoitim yaxshi emas. Qo'ysangchi, sanga yordam beradigan paytda emasman. O'zim ham yashashim kerak-ku. Senda nuqul problema. Mandan umid qilma, manda yo'q, o'rtoq. Chokir, soatingni yechib tur. Nima qilasan man? Mana bu 2,5 ming dollar turadi. 1000 ga sotsang, bemalol oladi. Ushla mana buni. Bundoq qil. Nima qilasan? Ha. Mana buni ham ol. Man mashinam kaliti, o'rtoq. Mana shu pullar yetmasa, xohlasang mashinamni sotaver. Ozgina bir-birimizga ahillik bo'lmasa, nima kerak bor bunaqa do'stlikni? O'rtoq, rosa sog'indim. O'rning rosa bilinyapti. Bolalar ham kelmoqchi edi, ishi rosa ko'payib ketdi-da, ulardan xafa bo'lib. Biz shu yerdamiz. Xavotir olma. O'rtoq, sani hech qachon esdan chiqarmaymiz. Mana ko'rgani keldi u. Sen bizani doim qalbimizda bo'lgansan, qalbimizda qolasan, o'rtoq. Yuragida mana shu yerdasan.